Mashinam ustida ishimni bitirish uchun ukamni eski Jigulisini olib turdim. Ko'chada ketyapman, yo'limga qarama qarshidan Tracker kelyapti. "Singlim, mani полоса mga chiqyapsiz", deganimda, "Sani полоса ng 90-yillarda bo'lgan, бомж", deb jahl qildi. Keyin обед qilishga yo'l chetidagi somsaxonaga to'xtadim. Navbatim kelganda orqamda turgan BYD haydovchisiga somsa uzatishdi. "Man ulardan oldin kelgandim", desam, mashinamga keyin menga qarabdi, "Aka, kartoshkali qolmagan, go'shtiga pulingiz yetadimi?" deb kulib qo'ydi. Onam telefon qildi. "Bugun gapim bor, olib borib kelgin, bolam", deb. "Mashinam ustida, Jigulida yuribman, ona", desam, "Qizilmisan, bolam, buni nima farqi bor? Shunchaki restoranga 50 metr yetmasdan tashlab qo'ysang bo'ldi", dedilar. Shu payt qizil chiroqda turgandim. Yonimga avtobus kelib to'xtab, "Boshamizami?" deb kuldi. "Mashina bilan avtobus poyga qilishi g'alati emasmi?" desam, "To'g'ri aytasan. San 20 metr oldinga o'tib ol, shunda adolatli bo'ladi", deydi. Asabiylashib uyga qaytayotganimda yo'limga erkak yugurib chiqdi. "Aka, ayolim dard tutdi, роддом ga olib boring", deb. "Hop", deb mashinadan tushdim. Shunda ayoli Jiguliga qarab, "Avtobusda keta qolaylik, jon adasi. Man nima bo'lsa chidayman", deb erni avtobusda ketishga ko'ndirdi. Qattiq xafa bo'lib uyga qaytayotganimda piyodalar o'tish joyida otaxon yo'ldan o'tolmay turgan ekan. "Mayli, savob uchun o'tkazib qo'yaman", deb chiqsam, "Kerak emas, bolam, mashinang zo'rg'a zavod bo'lib turgandir, o'chib qolmasin, yo'lingdan qolma", deydi.